Hamalaringizga assalomu alaykum, jigarlar yaxshimisizlar, tuzuvmisizlar? Assalomu alaykum, jigarlar yaxshimisizlar, durustsizlar? Bugun 5-sentyabr. Bu yomon ziqqildi-ku bizda gaz. Hali ham biz gazda mashamashasida yuribmiz. Nima qilish kerak hozir endi? Endi akoshkaga kelib dokumentlarni berdim. Zapis qilgandim bugungi. Faqat PTS bilan STS'ga yozdirish qolgandi, to'g'rimi? Yozdirish qolgandi, akoshkaga berdim. Akoshka 10 minutdagi qaytarib berdi dokumentlarni, pechat qilib zavlaymilarni. Nima dedi? Asmotrga borasizlar dedi. Mana asmotrga mana ahvol. Asmotrga turamiz endi, uni ko'rsat hozir. Asmotrchi nima deydi senga? Ko'rsat. Nima deydi endi hozir endi? Ko'rsat, ko'rsat. Qora, bunda Yandex brendi bor. Mana bularni tozalab ke deydi, nima deydi? Hozir deydi. Mana birinchi. Tomni tozala deydi. Birinchi aytadigan gap. Ne deydi? Mana bu nomer Yandex Pandex'larini o'chirib, mana pes bo'lgan sariqlaringni boshqatdan yopishtirib ke, mujik deydi hozir. Yagi masanga deydi. Seri belli joltiy. GBO yozib beraman degan. Aytadimi hozir? Hozir aytadim, mana ko'rasan. Nima deganda? Birinchi gapiradigani toming qora deydi. Tomni tozalaymiz. Xudo xolasa agar yozib bersa-ku bor aka. Mana hozir rezultatni aytamiz. Mana hozir ochilib keladi. Hozir xudo xolasa ochirat kelsa rezultatini aytamiz. Bitta hozir mana yana bitta problema bo'layaptida. Gazni qo'yganimizdan biri silta. Maniki silta. Uniki siltagan yo'q, mana bu. Ikkinchilarni alishtirgan, unikini ham alishtirgan. U mashinadagi. Svichalarni alishtir dedi, siltasa dedi. Ne tuzalar dedi. Switchalarni 4 ta switchani yangi qo'ydi. Necha puldan oldi switchalarni? 4000'dan. Her bitta switchani 4000'dan olib qo'ydi. 4 tasi. 4 tasi. 4 tasi 4000. 1000 so'mdan ekan-da, bilmaysan. Xullas gazni qo'ygandan buni silta. Endi hozir ikkita mashina dokumenti tayyor. Biz bittasini olib kirib ko'ramiz. Probaga o'sha hozir. Ana ham tursam bo'lardi o'chirib. Tomda aytadi hozir, birinchi aytadigan tomingni tozalab keting. Agar o'tsa bor barakani. YouTube bizniki, o'tmasa tozala deymiz. Usti вообще yopib olgan motorning usti. Shunaqa gaplar. Xullas biz GAIdan chiqib, devorga kelib maslahat. Domla qovog'ini solib olgan, nima ish qildilaring sizlar endi deb. O'sha gapda, ha? Gaz ustanovka qilish ham qiyin ekan. Oyog'ini massasini etish ham qiyin ekan. Ma'lumotni hammasini tozalab ketdi. Ana qorani ko'rasizlarmi? Krishani, brendingni. U haqida gapirmadi-ku. Avval aytdi, mashinaning seri belli joltiy dedi. Bo'lish uchun Moskovskiy oblastda qo'ysam dedi. Ha, Moskovskiy. Endi hozir Moskovskiy oblastda gaysiga bossak, mana bu peslarni to'g'irlab ketdi. Toming qora tomda oqattirib ketdi. Ne mana bu yandagi Yandex Go telefon nomerlarini yetib keldi dedi. Chotki, joltiy seri, yangi BPS bo'lish kerak. Yanada Yandex brendi bo'lmas kerak, tomi qora bo'lmas kerak. Faqat men video olamasam yo vertolyot mishat qiladi. Yoki kirin yo vertolyot bo'lmasa, anu qilib mishat qiladi, obязательно. Ay, mayli, ular ham mehnat qilishadi. 800'dan 1600 gaz poshlarini havoga qo'yib oldi. Tepaga uchib ketdi. Netki to'lab qo'ygandi, gaz poshlaridan zapis qilib, elektrlarni to'lagandi gaz poshlarini. Ishimiz bitmadi, pul qoldi. Xullas, hozir borib, maymun tomon tozalattiramiz. Endi yana gaz uslugidan Dmitrovskimi yo Mitishchini yo kimkin farqi yo oblast bo'lsa bo'ldi. Zaps qilib yana pullarni to'lab, tomlarni qirib, mashinaning soqollarini olib, tindoqlarini soqollarini olib, yana taktikaga boramiz, nima qilamiz? Yo endi aytadi, sen Moskvadan ruxsat olsang gaz ustanovkiga borib, Moskvaga qo'ydi, yo'dan joqqa futbol qiladi. Yazın, katta katta yazın.
Yazdı bozu. Allah sana rengi yap. En enge bu. Ona enge bu mu ne deydi? Ya adam yakala tepişadı. Beşte yakala tepişadı. Allah şuna rengi yapla. Şunca valla kiydi. Şunca valla kiydi.